Kambag'al oilada tug'ilganman va hech qachon tuzukroq ma'lumotim ham bo'lmagan. Hayotimda uchragan barcha imtihonlardan yiqilganman. Mening na pulim, na obro' e'tiborli kelib chiqishim va na boy amakilarim bo'lgan. Men faqat o'zimni o'rab turgan odamlar bilan raqobatlashganman va o'zimga o'zim 10 yildan keyin sizlar bilan natijalarimizni solishtiramiz deganman. Men 10 yildan keyin hammadan yaxshi natijalarga erishishimga ishonganman va shunga harakat qilganman. Agar men o'zimga raqobatlash uchun qisqa muddatda qo'ysam, hech narsaga erisha olmasligimni bilaman. Kambag'al oilada tug'ilganman va hech qachon tuzukroq ma'lumotim ham bo'lmagan. Hayotimda uchragan barcha imtihonlardan yiqilganman. Mening na pulim, na obro' e'tiborli kelib chiqishim va na boy amakilarim bo'lgan. Men faqat o'zimni o'rab